ustozimiz haqida gapirganimizda bitta narsa insonning ko'z oldida gavdalanadi. Bu ham bo'lsa, Zarifboy Rajabovichning to'g'ri so'zligi, halolligi va talabalarga juda talabchanliklari. Men birinchi marta Zarifboy Rajabovichni ko'rganimda Samarqand tibbiyot institutining 7-kurs talabasi edim. Zarifboy Rajabovich o'sha paytda tibbiyot psixologiyasi yo'nalishi ochilganligi haqida bizlarga keng ko'lamli ma'lumot berdilar va vrach-kardiolog bo'lib turaman joyimda tibbiyot psixologiyasi yo'nalishini tanlashga turtki berdilar. Ustoz Zarifboy Rajabovichni qo'lida 2015-yildan 2018-yilgacha tahsil oldik magistraturada va ustozdagi juda ham ko'p xususiyatlarni o'rgandik va qoyil qoladigan joylarimiz ko'p.